Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala'nın tellengen bendeleri, Enbiya aleyhimusselamlar, yeryüzüde Allah'a bulgen imanını karar tapışı için can fida kılgen zatlar, insaniyetini hidayetke başlaşları zimmesine yüklengen aziz nebilerini, kısaları doğrusudaki sohbetlerimizi devam ettiremiz. Bugün Allah Subhanahu ve Teala'nın özüden yardım soruganımız halimizde Enbiyalarının atası İbrahim Aleyhisselam doğrusuda koldan kirgenice söz yürütüşge hareket kılamız. İbrahim Aleyhisselam namları Kur'an-ı Kerim'de en çok zikir kılıngan nebilerden birileri hesaplanadı. O zatının mübarek isimleri Kur'an-ı Kerim'de 69 mertte zikir kılıngan. Başka nebilerini gördük, 7 mertte, 9 mertte, 2 mertte deyip ayet kılıyakmaz. Lekin şunga nisbeten karaydıgan bulsak, 69 mertte zikir kılınışı elbette bu zatka Kur'an-ı Kerim'de alohida e'tibor berilganligini ko'rsatadi. İbrahim Aleyhisselam qissalarining turlik namunaları, bo'laklari Baqara surasida, Nisa surasida, A'rob surasida, Anbiya surasida va boshqa bir qancha suralarda o'ziga xos ana shu surada yuritilayotgan so'zni siyoqiga moslangan holda turli bo'laklari zikr qilingan. Qur'oni Karimni muqaddas suralardan biri Ibrohim alayhissalomning nomlari bilan atalib Ibrohim surasi ham deyilgan. Bu zot nihoyatda ulug' zot. U kishini Halilur Rahman deyiladi. Ya'ni Allohning xalili. Xalil degani oraga hech narsa kirmaydigan, ya'ni orasidan qil ham o'tmaydigan do'st degani. Alloh subhanahu va taolo o'zi Ibrohim alayhissalomni xalil o'ziga xalil qilib olganligini Qur'onni o'zida e'lon qilib qo'ygan. Va tafazallohu Ibrohima xalila. İbrahim Aleyhisselam'ın ulul azm peygamberlerden ekenliğini hem aytib o'tganmiz. Yani ki dünyada o'tgan nebilerden fakat beştesi yine ulul azm, azimet, azm-ı karar sahibi bo'lgan nebi degan unvonga sazovor bo'lgan. Ana şu beş ulug nebiden birleri aynen şu İbrahim Aleyhisselam hisoblanadilar. İbrahim Aleyhisselam'ın Ebul Enbiya deyişleri bu zattan keyin dünyaya kelgen ve Allah tarafından nebi kılıp tanlab olingan barcha nebiler İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyatlarından tarqaganlar buladı. Cümleden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. O kişini katta babaları aynen İbrahim Aleyhisselam'dırlar. Ana bu juda ham demek Adam bolasi vasfini qilib, sifatini aytib, oxiriga yetkaza oladigan hajmdagi zot emas. İbrahim Aleyhisselam bu hajmdan kattalar. Shuning uchun ham Qur'onda 63 marta, 69 marta demak nomlari zikr qilinganligi bejiz emas. Bu hacimini anglab yetişi için bitti ayet ve hadisini daima keltiradi ulamalarımız.
Allah Teala aytadi: "Auzu billahi minash-şeytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ve zikru fil-kitabi İbrahim'e innehu kana siddiqan nabiyya." Kitapta, Kur'an'da İbrahim'i zikir kıl. Esle. O hem siddiq idi, hem nebi idi. Siddiqlik maqamiga Allah'ın bahası bilen erişken ve nebilik maqamiga Allah'ın bahası bilen erişken bir zat edilir. Bu elbette juda büyük bir maqam hisoblanadi. Bundek halatka hamma ham erişe almaydı. Cümleden hamma nebiler ham erişe almagadi. Anas ibn Malik radıyallahu anhudan rivayet qilingan bir hadiste aytiladiki, bir kişi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'a müracaat kılıp, "Ya hayral bariyye" dedi. "Ey adamlarının yakşısı." Yani bütün varlıktaki adamlarının yakşısı deyip müracaat kılındı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, "Zâke İbrahimu aleyhisselam" dediler. O makam İbrahim Aleyhisselam'a girdiler. Yani hayrül bariyye, insanların varlıktaki adamların hammasının en yakısı degeni bu İbrahim Aleyhisselam'ın makamı dediler. Ulamalarımız bu demek hadisini kandı düşünüş gerek. Çünkü hamma ittifak kigen hadislerde tekrar kigen bu ise Adem balasının uluğu Muhammed Aleyhisselam ki o. Qayta qayta kelgan. Hamma yerda bor. Lekin bu hadisni qanday tushunamiz? Desalar, bu hadisni tushunish uchun ikkita narsani bilish kerak. Bittasi Rasul Akram alayhisalatu vasallamni o'ta kamtar, mutavozi zot ekanliklari. Xususan birodarlari nabiylarga nisbatan nihoyatda o'zlarini odob bilan tutishlari. Boshqa bir hadislarida "Meni boshqa nabiylardan afzal qilmang" deganlar. Bu yerda ham ana shu kamtarlikni bir ko'rinishi bor. Ikkinchidan, bu hadis aytilgan paytda avvalgi paytlar bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sayyidi valadi Adam deb e'lon qilinmagan payti edi. Allohdan hali xabar kelmagan edi bu ma'noda. Rasul akram alayhisalatu vasallamni butun basharni ulug'lari ekanliklari to'g'risidagi Allohning xabari keyin kelgan. Bu hadis aytilgandan keyin. Nima bo'lganda ham baribir İbrahim Aleyhisselam'ın makamları uluq, o kişinin demek nabiylik makamları ham juda yukarı derecede turadi. O zatını yaxshi laqablaridan yana biri Abu Difan deyiladi. Yani ki mehmondo'st kişi, mehmonlarning otasi deyilgani, o kişi mehmondo'stlik bilan ham nom chiqargan. Ve o kişinin mehmanlarının kıssası Kur'an'da İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasının arasında kegen, bunu vakti kegen de organiladı, bilinadı. Ana şimdilik uluğ makamlarga ege bugün zat Babil diyarıda tevallüt taptılar. Babil degenini acnabi diller Babilyon deyişedi. Hazırki Irak yerlerine kadimgi namı Babil bugün. Bu kadimdan fen, madaniyat, ma'rifat rivojlangan, ko'pgina insoniyatning tarixida esda qoladigan voqealar bo'lib o'tgan qadimiy bir diyor hisoblanadi. Ana shu yerdan mana nabiylar chiqqan, ana shu yerdan tarixda mashhur kishilar chiqqan, boshqa holatlar bo'lgan, ana shunday Bobil deb atalmish diyorda tavallud topganlar. U kishining otalari ismi Azar. Nasablari Nuh Aleyhisselam'a yetib boradi. Nabiylarni otasining ismi kelgan qissasida Qur'onda shu İbrahim Aleyhisselam. Azar 75 yoshga kirganda İbrahim Aleyhisselam'ni ko'rgan ekan. İbrahim Aleyhisselam o'sha 75 yoshlik otani bosh farzandi bo'lgan ekan. İbrahim Aleyhisselam tavallud topgan Babil diyarida o'sha paytlarda shirk hukm surar edi. Beadoblik, adolatsizlik, zulumat, zulm,
Shunga o'xshagan odamlar Allohning ta'limotidan uzoqlashib, adashib, noto'g'ri yo'lga yo'llanib qolgan bir payt edi. U yerda har xil nosoz ishlar qilinar edi. Aqidalar hukm surar edi. Odamlar asosan butlarga cho'qinishar edi. Bu inson aqli uchun or nomus bo'lgan, insonlik nomini oyoq osti qilib taptaydigan bir holat edi. Chunki bir odam bir daraxtni kesib, olib kelib, u yog'ini bu yog'ini chopib, keyin o'tirib olib, o'sha o'zi xohlagan tarzda shaklni qiladi. Odamga o'xshatib kalla qiladi, qosh, ko'z, burun qiladi, og'iz, quloq qiladi. Keyin yelkasini qilib, bu yog'ini ham qo'ldan kelgancha o'xshatadi-da, o'sha o'zi yog'ochdan yo'nib qo'ygan narsani qarshisiga o'tirib olib ibodat qiladi. Mani gunohimni kechirgin deydi. Kecha o'zi uni teshamidan chopayotganini unutadi. Uryatuvdi u yog'iga, bu yog'iga tesha urib, yo'nayotuvdi. Bo'rtib qolgan joyini urib-urib pastlayotuvdi. Dumalat yotuvdi, ustiga chiqayotuvdi, tepayotuvdi, nima qilsa qilayotuvdi. Lekin bugun endi uni o'rnatib olib, gunohimni kechgin deyapti. Menga farzand bergin, meni o'qigin, meni bu qilgin deb haligi o'zi yog'ochdan yo'nib olgan haykal nusxa narsaga iltijo qilyapti. Yoki xuddi shu narsani toshdan qiladi. Arab tilida yuzi odamning yuziga o'xshagan butlarni sanam deyiladi. Ana shu sanamlarga topinishadi. Bu ya'ni inson aqli lol qoladigan, ko'tarmaydigan, insonman deyishga uyat bir narsa. O'zi qo'li bilan yasagan narsaga o'zi topinib, gunohini kechirishini so'rab, oxirati dunyosini obod qilishini so'rab unga yolvorishi bu albatta inson aqlini juda ham pastga uradigan, inson sha'nini yerga tuproqqa qorib tashlaydigan uyat bir ishida. Ibrohim alayhissalom yoshliklaridan ana shu bemazagarchiliklarni ko'rib o'stilar. Alloh o'zotga bergan sof tabiat bularni bittasini ham ko'tara olmas edi. Ana shuni ko'rgan sari nafratlari oshar edi. Sof tabiatlari ko'tarmas edi. Bularni qanday qilib yo'q qilish kerak ekan? Odamlar qachon o'z xushlarini o'zlari topar ekan? Qachon bir odamga or bo'lmaydigan yo'l bilan yurar ekan degan xayollar bilan o'sib bordilar. Unib bordilar. Ana shu joylarda, demak, mana shunday noto'g'ri bir holatlar rivojlanib borgan paytda katta bo'lgan Ibrohim alayhissalom vaqti soati yetganda Alloh taolo u zotni nabiy qilib tanlab olishga qaror qildi. Mana shu qarorni Qur'oni Karimda Allohning o'zi e'lon qilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va izibtala Ibrohima robbuhu bikalimatin fa atammahun. Isla. Ibrohimni Robbisi bir kalimalar bilan sinab ko'rdi. Ya'niki nabiy qilish irodasi ketgandan keyin nabiyligini, demak, o'zlariga tushuntirib yetish uchun ba'zi bir kalimalar, so'zlar bilan Ibrohim alayhissalomni imtihon qildi, sinadi. U kalimalar nima edi? Sinov nima edi? Desa ulamolarimiz aytadiki, kalimalar Allohning amridan, buyrug'idan va nahiyidan, qaytarig'idan iborat edi. Alloh bir qancha buyruqlarni Ibrohim alayhissalomga berdi. U zot bu buyruqlarni ixlos va sharaf bilan ado etdilar. Yana bir qancha nahiylar, qaytariqlarni Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga qildi. Ibrohim alayhissalom o'sha Alloh qaytargan narsalarni barchasidan ixlos bilan qaytib imtihonni yaxshi o'tadilar. Sinovdan yaxshi o'tdilar. Shunda Alloh taolo o'kishiga murojaat qilib aytdiki, "Inni ja'iluka lin-nasi imaman." Men seni odamlarga imom qiluvchiman dedi. Imom qiluvchiman. Imam degani arab tilida amom so'zidan olinib, oldinda yuradigan peshvo degani.
boshlovchi, rahnamo, rahbar degani. Ya'ni Alloh taolo seni nabiy qilmoqchiman. Mana shu adashib yurganlarni hammasiga rahnamo bo'lib, ularga hidoyat yo'lini ko'rsatasan degan ma'nodagi gapni aytdi. Shunda Ibrohim alayhisalomni o'zlari sinovdan o'tib, nabiyliklari tayin bo'lgandan keyin insonlik tabiatlari ishga tushdi-da, bu juda yaxshi bo'ldi-yu, endi davomli bo'lsa yaxshi bo'lar edi deb va men zurriyati dedilar. Zurriyatimdan hammi? Ya'ni men imom bo'lpan. Lekin bola-chaqam orqamdan kelgan zurriyatim ham imom bo'ladimi deb so'radilar. Shunda Alloh taolo javobiga la yanalu ahdi zolimin dedi. Umumiy javob berdi. Ha, seni zurriyatingdan ham nabiy bo'ladi ham demadi. Yo'q. Seni zurriyatingdan nabiy bo'lmaydi ham demadi. Mani ahdim, paymonim zolimlarga yetmaydi. Bu degani zurriyatingdan zolim bo'lsa bo'lmaydi dedi. Zolim bo'lmasa, yaxshi bo'lsa, o'zingga o'xshagan zurriyat chiqsa bo'lishi mumkin, bo'ladi. Zolimlarni kimlar? Arab tilida zulm so'zi bir narsani o'z o'rnidan boshqa joyga qo'yishga aytiladi. Birov yaxshi mehnat qildi, halol pok shartnomadagi ishini qilib bo'ldi. Bir odam ana shu qilgan mehnatiga yarasha haq bermasa, unga zulm qilgan bo'ladi. Chunki uni joyi qandaydi edi? Joyi o'sha kelishgan shartnomadagi narsani to'liq berishi kerak edi. Ana shunda zulm bo'lmas edi. Demak, haligi haq degan narsani joyiga qo'ymadi. Yo boshqaga berib yubordi, yoki kam berdi, demak bu zulm bo'ladi. Ana endi ana shu zulm faqat ish haqida emas, barcha muomalatlarda bo'lishi mumkin. Misol uchun inson bolasi, odam farzandi aqli xushini topganda Allohga iymon keltirishi kerak. Shuni keltirmasa zolim bo'ladi. Vaqti soati yetganda odam bolasi Allohga ibodat qilishi kerak. Shuni qilmasa zolim bo'ladi. Odam bolasi Allohning aytganini qilib yashashi kerak. Shuni qilmasa zolim bo'ladi. Odam bolasi Allohning qaytarganidan qaytib yashamog'i kerak. Shuni qilmasa zolim bo'ladi. Demak, ana shu narsalarni qilmasa, garchi Ibrohim alayhisalomning farzandi bo'lsa ham zolim bo'lgani uchun imomlikka yaray olmaydi. Mumkin emas. Yo'q. Demak, ilohiy o'lchov Allohning aytganida yurish, payg'ambarning bolasi bo'lish emas. Insonning qadr-qiymati nasl-nasabiga qarab emas, iymon e'tiqodi, taqvo ibodatiga qarab o'lchanishi mana nabiylarning otasi bo'lmuş Ibrohim alayhisalomning shaxsiy misollarida ko'rinib turibdi. Alloh borini aytib qo'ydi. Ibrohim alayhisalom buni tushunib yetdilar. Va odamlarga imom bo'lishga tayyorgarlik ko'ra boshladilar. O'zot ana shu nobokor qavmni o'rtasida yashab, ularning fikrlarini, zikrlarini, xayollarini, urf-odatlarini, nimaga e'tiqod qiladi-yu, nimaga qilmaydi, hammasini yaxshi o'rgangan edilar. O'zlari imom bo'lib, ularning ichiga kirib, "Men nabiyman" desa, ularni nima kirdikorlar qilishini bilardilar. Shuning uchun oldindan hali ularga borib "Men nabiy bo'ldim" deyishdan avval o'zlari bir yaxshilab tayyorgarlik ko'rib, mashq qilib olishni iroda qildilar. Va robbilariga murojaat qilib, "Robbi arini kayfa tuhyil mauta" dedi. "Robbim, menga bir ko'rsatgin, o'liklarni qanaqa qilib tiriltirasan" dedi. Chunki qavmni oldiga borib shu gapni aytmoqchilar. Ha? Alloh shu o'likni tiriltiradigan, yo'qdan bor qiladigan, odamga hayot beradigan zot desa, haligi qavm so'raydi, qanaqa qilib tiriltiradi deydi. Shunda Alloh aytaki, "Avalam tu'min?
Nima, men o'likni tiriltirishimga ishonmayapsanmi? Dedi Alloh taolo. Ibrohim alayhisalom: "Bala, walakin liyatma inna qalbi." Men ishonaman. Lekin qalbim taskin topsin. O'zimni ko'zimdan oldim bir ko'ray, odamlarga bor aytishimga kerak bo'ladi. Gap bu yerda. Ibrohim alayhisalomni iymonlari komil. Allohning bar kamol sifatlariga to'liq ishonadilar. Hech qanday shakkari yo'q, shubhalari yo'q. Lekin tushunmaydigan johil qavmga tushuntirish yo'lini izlayaptilar bu kishi. Men ishonamanu, lekin qalbim taskin topishi uchun so'rayapman. Oldin ko'rib olay degan ma'noni aytganlaridan keyin Alloh taolo aytdiki: "Xuz arba'atan minat tayri fasurhunna ilayk." To'rtta qushni ol dedilar. Tirik turgan qush. To'rtta qushni ol da, to'roviga ham yaxshilab nazar sol. Hamma sifatini, rangini, uzunini, qisqasini juda yaxshilab ko'rib ol. Keyin dedi, to'rtta o'g'ilni parchalab, mayda-mayda qilib, qiyma-qiyma qilganda to'rtta torqa sochib ol qiymalarni. Keyin chaqirsang hammasi dedi, o'zlari yugurishib keladi oldinga. Alloh shu tarzda qudratini ko'rsatdi. Demak, hali qushni har birini olib, qushlar ham har xil bo'ladi endi. Rangi, qanoti, boshqasi aniq juda ham teran ravishda ko'rib olishni Alloh taolo buyurdi-da, keyin qushni kesib, parcha-parcha qilib, to'rtta toqqa aralashtirib sochib oladi. Keyin o qushlar kelinglar meni oldimga desa, to'rtta qush xuddi avvalgidek bo'lib kelib turibdi-da. Qanoti ham joyida, rangi ham joyida, pati ham joyida, hammasi joyida. Ana Alloh o'liklarni qana qilib tirittiradi. Odam bolasi ham ko'mirsa tuproqqa qorilib ketadi. Lekin ajabi zanab degan bir umurtqa pog'onida kichkina suyakcha bor, turadi, urug'dek turadi. Bug'doyning urug'i bor-ku, shunday turadi. Qiyomat qoyim bo'lib sur cholinib yong'in yoqqanda o'shundan avval qanday bo'lsa shunday unib chiqadi, hatto barmoqlarining uchidagi o'zi bilmaydigan chiziqlar ham o'zining o'rniga keladi. Ana o'sha holat. Shuni Alloh taolo Ibrohim alayhisalomga ko'rsatdi. Hali nabi bo'lib odamlarga borib bir gap aytganlari yo'q. Lekin bu yoqdan hammasini tayyorgarlik ko'rib, demak dars bo'lib, mashq bo'lib, yaxshi bir, demak tayyorgarlik bilan borish yo'lga qo'yilyapti. Ana undan keyin endi Allohning nabiyisi Ibrohim Xalilulloh da'vat qilishni, o'zlarining nabiy ekanliklari, Allohga iymon, e'tiqod, ibodat qilishlari odamga zarur ekanligini boshladilar va bu ishni oilalaridan boshladilar. Oilalarida bo'lganda ham otalaridan boshladilar. Ya abati, lima ta'budu ma la yasma'u va la yubsir va la yughni anka shay'a. Otam, men ko'rib turibman. Sen ibodat qilayotgan narsang bir narsani eshitmaydi. Ko'rmaydi ham. Senga bir manfaat bera olmaydi ham. Quruq yog'och, yo'nilgan tosh. Umring bo'yi dod deb yig'lagin, ovozing uni qulog'iga kirmaydi. Sen bu yoqda nima bo'lib, farmona bo'lib kuyib, yonib tutayapsan, uni ko'zi ko'rmaydi, chunki tosh u, yog'och u. Va senga biror narsa ham qilib bera olmaydi. Ota, menga senga berilmagan ilm berildi. Menga ergashgin, men seni hidoyatga boshlayman. Otasi jahil. Butga sanamga topinib yuribdi. Ibrohim alayhisalomga Alloh nabuvvatni berdi, ilm berdi, haqiqatni, iymonni tushuntirdi. U butlar, sanamlar or nomus ekanligi, hech narsaga yaramasligini tushuntirdi. Shuning uchun Ibrohim alayhisalom odob bilan aytyaptilar: "Ota, menga senga berilmagan ilm berildi. Menga ergashgin, men seni hidoyatga boshlayman." Xo'p, ota nima dedi? Ota aytdiki: "Nima? Sen meni ota bobom qilib kelgan narsadan qaytarmoqchimisan? O'zingni o'ylab jim tur, bo'lmasa toshbo'ron qilaman seni." dedi.
ularni aytadigan gapi shu, ota-bobom qilib kelgan narsa deydi xolos. Chunki o'sha butni, yog'ochni yonishni, unga topinishni ota-bobosi qilgan. Nima uchun qilgan, qayerdan qilgan, buni foydasi bormi, zarari bormi bilmaydi. Quruq taqlid. Otam qilgan, shuning uchun qilaman. Bobom qilgan, shuning uchun qilaman. Dam boshqa gaplari yo'q. Yo'qol dedi otalari. Quvdilar. İbrahim Aleyhisselam'a her meselelerini, ben bu mağır gaplarını aittim. İbrahim Aleyhisselam'a, hey ata, şeytanın gapiga kirmagin, onge ibadet kımagin, ahirin yakşı bu muydu? Deyip, kollarından kegen yine tam nasihatlerini kıldı. Lekin bu iş fayda vermedi. İbrahim Aleyhisselam keyin davatını endi kengroq oborishga o'tdilar. وقال لأبيه وقومه otasiga qo'shib endi qavmini ham qo'shdi. ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Menga bir aytib beringlar, mana shu haykallarga jab berilib ibodat qilyapsizlar. Nihoyatda nima o'zi bu haykallar? Nima deysiz mumkin? Javob nima deydi? Javobi yana eski javob. Ota-onamiz qilgan, shuning uchun qilyapmiz deydi. Haykal, quruq haykal, yog'ochdan toshdan qilingan, tuproqdan gipsdan qilingan, o'zlari qo'li bilan o'zlari yasagan. Boshqa birov bir yerdan olib kelib yoki osmondan tushgani yo'q. O'zlari hashar qilishib, puldan bozordan sotib olib qilishgan. Xo'p, nima bu? Aytinglar axir. Gap yo'q. Ota-onamiz qilgan, shuning uchun qilyapmiz. Ya bu gap bo'lmaydi. Aqlilarni yurishtiringlar. Alloh bor. Sizlarni xalq qilgan zot bor. Unga ibodat qilish kerak. Mani nabiy qilib yubordi. Sizlarning ishlar noto'g'riligini aytishni menga topshirdi. Men sizlarni hidoyatga boshlashim kerak bo'ldi. Va hokazo, va hokazo gaplar. Lekin haligi qavmni hech bir hidoyatga burilish niyati yo'q. Eski gaplarni qayta-qayta takrorlaydi, har xil holatlar bo'ladi. Mana ko'rib turibmizki, Ibrohim alayhissalomning qavmi avvalgi qavmlarga o'xshab juda sodda emas. Faqat bilagini kuchini boshqa emas, gapi ham bor bularni. Gapirishyapti, tortishyapti, nimalardir qilyapti. Endi u haligi nimalarni haykallarni yasab olganlari ham bor. Buni ustiga ular ham yetmaganidek, bular yulduzlarga ham topinishardi. Yulduzlarga, oyga, quyoshga ibodat ham qilishardi. Ibrohim alayhissalom buni ham o'zini o'rnida ana shularni peshonasiga taqqillatib, xuddi butni ko'rsatib turib, mana u nima deganini singari bu ham noto'g'ri ekanligini tushuntirishga o'tdilar. Falamma janna alayhi layla ra'a kawkaban. Qorong'i bosib hamma yo'qni qorong'i bo'lganda Ibrohim bir yulduzni ko'rdi. Haligi odamlarning ichida turibdi. Yulduzni ko'rib, mana shu mening Robbim dedi. Hamma qarab turibdi. Yulduz chiqdi, demak uzoqdan nur sochyapti. Bu ulug' narsa. Yer yuziga nima? Nuri kelyapti. O'zi baland osmonda turibdi. Uni balandligi odamni dahshatga soladi. Nima desa bo'laveradi. Chunki haligilar shuni deb ibodat qilyapti-da. Shunga ularga nima qilib piching qilganday qilib mana u mening Robbim dedi. Hammani e'tibor qaradi. Ya bu bizga o'xshab qoldi shekilli. Dedi, yulduz botdi. Azgina turibdi yulduz. Yo'q bo'lib qoldi. Ya botib ketdi-yu. Men botib ketganlarni xohlamayman dedilar. Ya'ni yulduzga ibodat qilayotganlarga katta bir zarba bo'ldi. Xudo bo'lsa botib ketadimi? Ha? Agar yulduz xudo bo'lsa, hamma yo'qni boshqarish kerak u. Qana qilib osmonni ufqida bir oz ko'rindida, vaqt o'tishi bilan ko'rina olmay qoldi o'zi. Bandalariga ko'rina olmay qoldi. Keyin yana bir oz turdi, oy chiqdi. Ibrohim alayhissalom aytdiki, "Hada Robbi, mana shu mening Robbim" dedi. Zo'r dedi. Haqiqatan endi u katta ko'rinyapti. Ha? Uzoqroq turyapti. Yana bir vaqt kelib u ham botib ketdi. Ya, bunisi ham bo'lmaydi ekan. Bunga ham dedi, voz kechdim, kerak yo'q buni menga dedi.
Yana bir müddet durdu, kıyas çıktı. Hada Rabbi ve hada akbar. Ha, endi kattası çıktı, endi zoru çıktı dedi. Endi manaşman Rabbim dediler. Lekin kıyasam 12 saatten kim battı. Hammasi bo'lmasakan dedi. Hammasi bo'lmasakan bularni hammasidan men voz kechdim. Ularni hammasi menga dushmandir deb turib illa robbal alamin. Faqatgina men olamlarning robbisiga iymon keltiraman, ibodat qilaman deb turib Allohni sifatlay boshladi. Allazi xalaqani fa huwa yahdi. Ya'ni robbul alamin bo'lgan Alloh shunday zotiki meni yo'qdan bor qildi. Yulduz ham meni yaratgani yo'q, oy ham yaratgani yo'q, quyosh ham yaratgani yo'q, toshdan bo'lgan but ham yaratgani yo'q, yog'ochdan bo'lgani ham. Meni Robbul alamin yaratgan. Fa huwa yahdi. U zotni o'zi meni hidoyat qiladi. Boshqa hech narsa hidoyat qilmaydi. Faqat Allohning o'zigina meni hidoyat qiladi. Va huwa yut'imuni va yusqin. U menga taom, ozuqa beradi. İçimlik veredigan zot ham shu. Meni yemoq ichmoqimni menga rizq qilib bergan, hamma narsalarni shunga sabab chiqib qo'ygan zot ham ana shu zot Robbul alamindir. Ana shunda qilib juda qulay bir fursatni topib Ibrohim alayhissalom mushrik qavmga, nobakor qavmga Robbul alaminning sifatlarini tushuntirdi. İza maridtu ve huve yashfin. Agar men kasal bo'lib qolsam, shifoni o'shi beradi. Alloh shifo beradi menga. Mana shu oyatni ulamolar juda mazah qilib, keng tafsir qilishadiki, o'zi aslida kasalni ham Alloh qiladi, shifoni ham Alloh beradi. Lekin Ibrohim alayhissalom odam yuzasidan men kasal bo'laman, u shifoni Alloh qiladi debdi. Odam o'zidan o'tib qoladi-da, ehtiyot chorasini ko'rmaydi, uquladi, buquladi, kasal bo'lib qoladi. Shuning uchun Alloh kasal qildi desa, to'g'ri o'zi. Alloh irodasi ketmasa hech kim kasal bo'lmaydi. Lekin odob yuzasidan salbiy narsani Ibrohim alayhissalom o'zlariga olyapti. Iza maridtu, qachon kasal bo'lsam, fa huwa yashfin. U menga shifo beradi. Va shu tarzda Ibrohim alayhissalomni ustalik bilan demak ko'ramizki, haligi mushrik qavmini tavhidga, Allohga iymonga, Allohga bo'lgan demak muhabbatga va oxir oqibat kelib shu iymon va muhabbat asosida ibodatga da'vat qiladilar. Ana shu tarzda demak bu ishlarni boshladilar. Otalaridan da'vatni boshlab xalqqa o'tgandan keyin oxiri borib navbat podshohga keldi. Qur'onda nomi zikr qilinmagan, lekin Ibrohim alayhissalomning davrlarida Bobilga Namrud degan bir odam podshohlik qilgan. Bu juda o'ta makkor, nihoyatda o'zini yuqori tutadigan odam. O'shi o'zi yashab turgan diyorni odamlarini aqli pastligidan foydalanib, o'zini xudo deb e'lon qilgan edi. O'zini xudo deb e'lon qilgan edi. Ana shuning uchun hovliqib yurardi. Shuning uchun Qur'onda ham Alloh unga mulkni berib qo'ygani uchun hovliqqan odam Ibrohim bilan tortishdi deydi. Tortishgan nima tortishadi? Xudoning haqida tortishyapti yana. Ibrohim alayhissalom aytilarki, "Robbi yuhyi va yumit." Mani Robbim o'ldiradi, tiriltiradi. Desa u aytdiki, "Ana uhyi va umit." Yo'q, men tiriltirib o'ldiraman men dedi. Ibrohim alayhissalom qarab turib, Alloh quyoshni mashriqdan chiqaradi, sen mag'ribdan chiqarchi dedilar. Fa buhitallazi kafar. Kufr keltirgan podshoh lol qoldi. Qo'lidan kelmaydi. Alloh quyoshni mashriq tarafdan, sharq tarafdan chiqardi. Sen ham Alloh bo'lsang, qani mag'ribdan bitta quyosh chiqarchi, kun botar tarafdan. Devdi jim qoldi, lol qoldi. Hech narsa deya olmay qoldi. Mot bo'ldi, yengildi. Ya'ni oddiy insoniylik mantiqi. Lekin ming afsuski, odamlar shu mantiqdan uzoq bo'lishib,
Mana shunday o'ziga o'xshagan odamni xudo desa xop deb o'radi. O'sha vaqtda shunaqa bo'lgan. Mana Ibrohim alayhisalomni Alloh payg'ambar qilib qo'ydi, nabiy qilib qo'ydi, ilm berib qo'ydi, aql zakovati berib qo'ydi. Oddiy bir so'z bilan xudoman deb turgan Navbakarni mot qilyaptilar. Xo'p, yaxshi. Sen xudoman, o'ldiradigan, tiriltiradigan manman deyapsan, yaxshi. Yaxshi, unaqa bo'lsa kechi, mana quyoshni mag'ribdan chiqarib ko'raylik. Nima qilar ekansan? Ana shu bilan haligi, demak, kofir qavmlarning podshosi xudolik da'vo qilayotgan Navbakar ham mot bo'ldi. Bir gap og'ziga kelmay qoldi. Ibrohim alayhisalom mana shu demak joyda bir katta g'alaba qozondilar. Undan keyin nima bo'lganini inshaalloh keyingi suhbatimizda davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi oson qilgan bo'lsin.